Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli briefing qatnashchilari. Butunjahon hayvonlar sog'lig'ini himoya qilish tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, 2022-yilning o'tgan davrida dunyoning 80 ga yaqin mamlakatlarida hayvonlar orasida oqsil, cho'chqalar o'lati, qo'ylar chechagi, Newcastle, nodulyar dermatit, kuydirgi, brutsilyoz, quturish va parrandalar orasida yuqori patogenli gripp hamda boshqa turdagi kasalliklar aniqlangan. Shuningdek, dunyoning 3ta davlatida turli hayvonlarda, misol uchun it, mushuk, norka kabi hayvonlarda koronavirus infeksiyasining qo'zg'atuvchilari kuzatilgan. Mazkur kasalliklarning respublika hududiga kirib kelishini oldini olish borasida quyidagi profilaktik tadbirlar amalga oshirildi. Jumladan, veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi tomonidan 2022-yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida hududlarda hayvonlar kasalliklari bo'yicha veterinariya osoyishtalikni ta'minlash va sifatli veterinariya xizmatlarini ko'rsatish orqali mahalla farovonligini yanada yaxshilash ustuvor vazifa qilib belgilab olindi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tomorqadan foydalanish samaradorligini oshirish, shuningdek aholining tadbirkorlik tashabbuslarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida PQ 54-son qarori ijrosini ta'minlash maqsadida qo'mita tomonidan bugungi kunga qadar 17700 ta aholi xonadonlariga 175800 bosh qo'y va echkilar, 15200 ta xonadonlarga 2400000 bosh parranda, 3500 ta xonadonlarga 72500 bosh quyon va 7200 ta xonadonlarga 61800 ta asalari uyalari tarqatildi. 2022-yilda mamlakatda epizootik barqarorlikni ta'minlash borasida bahorgi profilaktik tadbirlarni tashkil etish va sifatli amalga oshirish maqsadida dolzarb 90 kunlik profilaktik tadbirlarni o'tkazish kunligi va mahallabay ishlash tizimi yo'lga qo'yildi. Respublika hududlarida mahallabay ishlash tizimini tashkil etish bo'yicha sohaning rahbar xodimlaridan iborat respublika va hududiy komissiyalari hamda veterinariya xizmati tadbirlarini muvofiqlashtirib borish uchun respublika va hududiy shtablari tashkil etildi. Mahallalardagi chorvachilik, parrandachilik, baliqchilik, asalarichilik va boshqa yo'nalishlar bilan shug'ullanuvchi xonadonlar soni va ularning faoliyati turi to'g'risidagi ma'lumotlarni o'z ichiga qamrab olgan mahallaning veterinariya xizmatlarini mahallabay va xonadonbay tartibda tashkil etish pasporti ishlab chiqildi. Shuningdek, ko'chma veterinariya xizmatlarini ko'rsatish tashkil etilib, ularga profilaktik emlash tadbirlari, davolash profilaktika ishlari hamda sun'iy urug'lantirish bo'yicha xizmatlarini xonadonbay ko'rsatish, ommaviy ravishda olib borish, shuningdek sun'iy urug'lantirish uchun 200 dan ortiq maxsus avtomashinalar, 3000 ta velosiped va skuter, mototsikllar jalb etildi va 2100 dona duyar idishlar, 100 dona mikroskop va 3000 dona assimilator sumkasi hamda boshqa maxsus jihozlar bilan qo'shimcha ta'minlandi. Shu bilan birga qo'mita tomonidan hududiy tuzilmalarga 6 ta konteyner tipidagi veterinariya uchastkasi binosi foydalanishga topshirildi. Zaruriy transport vositalarini xarid qilish uchun 1 milliard so'm qo'shimcha mablag' ajratildi. Shuningdek, aholi xonadonlarida sun'iy urug'lantirish ishlarini amalga oshirishni jadallashtirish maqsadida 612 million so'mlik 80 dona qo'shimcha duyar idishlari va 150 dona mikroskoplar bilan qo'shimcha ta'minlandi. Bahorgi tadbirlarni ommaviy ravishda o'tkazish uchun maxsus emlash guruhlari tashkil etilib, unga 5000 ga yaqin sohaning mutaxassislari jalb etildi. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida emlash guruhi tomonidan chorva mollarining 22 million 500 ming boshida va parrandalarning 3 million 500 ming boshida o'ta xavfli yuqumli kasalliklarga qarshi profilaktik emlash va diagnostik tekshirish ishlari olib borildi. Shu bilan birga 10 million boshdan ortiq mollar ektoparazitlarga qarshi profilaktik ishlov berilib, chorva mollari saqlanadigan bino va inshootlarda dezinfeksiya va dezinseksiya tadbirlari o'tkazildi. Davlat veterinariya xizmati tomonidan joriy yilning o'tgan davrida aholi xonadonlarida parvarishlanayotgan 563 ming bosh sigir va tanalar sun'iy urug'lantirilib, 7.3 milliard so'mlik pullik veterinariya xizmatlari ko'rsatildi.
Hududlarda chorva hayvonlarni parvarishlash, naslini yaxshilash va ular orasida kasalliklarni kelib chiqishining oldini olishda mahallabay va xonadonbay ishlash tizimini tashkil etish va epizodiyaga qarshi profilaktik tadbirlar bo'yicha targ'ibot va tashviqot ishlari uchun 12 ming dona rangli plakatlar, 300 mingga yaqin bukletlar joylarga yetkazib berildi. Shuningdek, mahalliy televideniye va radioda 150dan ortiq chiqishlar qilinib, matbuotda 100ga yaqin shu mazmundagi maqolalar e'lon qilindi. Hurmatli teletomoshabinlar, o'tkazilgan profilaktik tadbirlar natijasiga ko'ra, joriy yilning o'tgan davrida mamlakatimizda hayvonlar orasida o'ta xavfli yuqumli kasalliklarning kelib chiqishini oldi olinib, respublikada epizotik barqarorlik ta'minlandi. Hurmatli teletomoshabinlar, shuni alohida ta'kidlab o'tishim lozimki, O'zbekiston Respublikasi Veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi mamlakatda nafaqat epizotik barqarorlikni ta'minlash, balki oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ham davlat siyosatini yuritmoqda. Hurmatli teletomoshabinlar, shuni unutmangki, hayvon salomat bo'lsa, inson salomat bo'ladi. Xonadoningizdagi uy hayvonlarining salomatligiga befarq bo'lmang. Uy hayvonlaringizning salomatligida o'zgarish sezsangiz, hududingizdagi veterinariya mutaxassislariga murojaat qiling. Zero, o'z sog'lig'ingizni asrash o'z qo'lingizdadir. Xayr, salomat bo'ling.